Bir qarich yerdan gulzor yaratish yoki boqimandalikni tanlash ham insonning o'z qo'lida. Binobarin, bugun harakat qilgan odam kam bo'lmaydi. Ayniqsa, tomorqadan unumli foydalanish ortidan ham ishli, ham daromadli bo'layotganlarning safi tobora ortayotgani quvonarli hol. Malichoy gulimiz o'zimizni tilida ona mehri deb aytiladi. Bu gulimiz bir gullasa 6 oy, 7 oylab, 9 oylab ham turadi. Bu kam suv xohlaydi, o'zimiz g'uzor sharoitiga, issig'imizga ham chidab chidaydilar. G'uzor tumanining Yangiobod mahallasidagi ushbu xonadon ko'rgan ko'zni quvnatadigan manzarasi bilan boshqa hovlilardan ajralib turadi. Xonadon bekasining asosiy vaqti ushbu issiqxonada o'tadi. Turmush o'rtog'i ko'magida gul ko'chatlarini ekadi, ularni parvarishlaydi. Asta-sekinlik bilan oila yetishtirilgan gullarni bozorga chiqarish va undan daromad olishni ham yo'lga qo'yishdi. Albatta, birinchi navbatda gulchilik ilmini egallash, bozorbop navlarni ko'paytirish hammasidan muhim sanalardi. Qolaversa, faoliyatni kengaytirish uchun biroz mablag' va ko'mak ham zarar qilmasdi. Bank tomonidan ajratilgan kredit mablag'i evaziga issiqxona maydoni kengaytirildi. Umumiy maydoni bu xonamizni bir sutik, unisi bir sutik, ikki sutik. Har bir guldan tupidan ko'p, 1000 ta, 500 tadan hammasidan bor. O'zimizga ko'paytiriladi. O'zimizga kim qiladi buni? Oilam bilan birgalikda qilamiz. Bugun issiqxonaga kirgan kishining kayfiyati ko'tariladi. U yerdagi anvoyi gullardan yashnab turgan manzara ham aslida mehnat mahsuli. Mehnatga yarasha daromad ham bor. Aynan shu ish ortidan yiliga 40-50 million so'm daromad ham topilmoqda. Shuni orqasini ro'zg'or o'tkazyapmiz. Mana shu oilamizni boqyapmiz. Yomon emas. Talab bormi gullaringizga? Bor. Oilaga berilgan tavsiyalar va faoliyatni kengaytirish borasida ko'rsatilgan yo'l-yo'riq mahallada gulchilikni rivojlantirishga ham hissa qo'shmoqda, deydi mahalla mas'ullari. Bizlarda chisnok, piyoz, pomidor, keyin polz ekinlaridan tarvuz, qovun ekilmoqda. Gulchilik bor. Hozir 2 sudik begal bu kirgan bo'lsa, ular 1 sudikdan o'zi taqlab, ular qiziqish bilan hozir olib boryapti. Bundan tashqari xonadonda namuna bo'ladigan ko'plab jihatlarni ko'rish mumkin edi. Muhimi, tomorqada bu sherning o'zi yo'q. Aytish mumkinki, bugun fuqarolarning tomorqaga bo'lgan munosabati tubdan o'zgarmoqda. Bir paytlar shunchaki chorva uchun oziqqa egilgan tomorqalarda endilikda ro'zg'orbob mahsulotlar, daromadli yo'nalishlar rivojlanmoqda. Maqsad tomorqa yerlardan foydalanish darajasini oshirish, shu orqali aholi daromadlari va farovonligini yuksaltirishga erishishdir.